Bu meni dadam. Men hali tug'ilganim yo'q. Ular hozir uchrashuvga ketyaptilar. Kim bilan uchrashadi, nima deydi? Hozircha hammasi dadamga noma'lum. Adashmasam, bu ularning birinchi uchrashuvlari. Bu esa onam, tabi nozik, tozalik kurashchisi. Ular dadam bilan uchrashgani ketyaptilar. Qani, uchrashsinlar-chi, natijasini ko'ramiz. Mana, ular uchrashishdi. Men haligi... Salom. Salom. Ismingiz nima? Laylo. Sizningchi? Kozim. Bu gullar mengami? Albatta sizga. Qo'lingizni oxirgi marta qachon yuvgansiz? Boya. Fizika qonuni bo'yicha har kuni qo'lingiz ishqalanish kuchiga bevosita bo'ysunishiga to'g'ri keladi, esingizdan chiqarmang. Aksincha, gigiyenaga rioya qilmaydigan insonlar kasallikka chalinishga ko'proq moyil bo'lishadi. Qo'limni zarur qaytdi. Mana tanishib ham qolishdi. Ular o'rtasida sevgi uyg'ondi. Keyin ular turmush qurishdi va baxtli hayot kechira boshlashdi. Bu men. Ismim G'ayrat. Hozir ota-onam meni kelajakda kim bo'lishim haqida o'ylashyapti. O'qituvchi bo'lsa-chi? Voy, o'zimni doktor bolamdan. Mana, kim bo'lishim ham hal bo'ldi. Lekin ota-onam aytganidek, men na o'qituvchi va na shifokor bo'ldim. G'irtta kasaltang, kunimni yalqovlik bilan o'tkazadigan, qizlarni boshini aylantiradigan yigitga aylandim. Bu mavzuga yana qaytamiz. Undan avval tanishing. Biz uchta akukamiz. Bunisi katta ukam, Sattor. Hali uylanmagan. To'g'ri-da, oldida mendek akang qarag'ay turganda unga yo'l bo'lsin. Bu chapani yigit esa o'rtancha. To'g'risi, uni ham uylanadigan vaqti yetib qolgan. Qizlarni boshini aylantirish bilan ovora. Lekin hali oldida ikkita akasi bor. Umuman chunman. Ko'rkam yigitsiz. Ko'rkammanmi? Rahmat, rahmat. Qanaqa sovun ishlatasiz? El qatori kir sovun. Bu esa supra qoqdimiz. Rahmatli ota-onamdan yodgor qolgan. Hali kichik bo'lsa ham biroz mahmadonaroq. Ba'zan kattalarning ishiga burnini suqib turadi. Mana uyimizning kattasi amakim. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, u ham uylanmagan. Ota-onamning vafotidan so'ng bizlarga bosh bo'laman deb o'zini butkul unutib qo'ydi. Kezi kelganda ota o'rnida ota, ona o'rnida ona bo'lyaptilar. Xullas, uy ro'zg'or deganlaridek. Hatto kirchirimizga ham qaraydilar. Juda g'amxo'r inson. Shu yoshimgacha hech bir ishda omadim kelmadi. Hattoki sevgi borasida ham. Meni kim ham sevardi? Instagramda birorta qiz menga like bosganmi? Avtobusda ko'z urishtirganmi? Hech bo'lmasa, bir marta yuragimdan urganmi? Yo'q, hech qachon sizga turmushga chiqmayman. Eh, bunisi ham o'xshamadi. Nima bo'lsa bo'lar. Mendek kelishgan yigitni qadrga yetishmaydi-da. To'g'ri, ba'zilari bilan tanishaman, lekin ularga doim yolg'on gapiraman. Balki shuning uchun ham omad va sevgi men tomonlarga o'tmayotgandir. O'zim o'g'limga emas. Ha, akam o'g'liga. Ana, akam. Qaranga. Rahmatli. 6 yil bo'ldi olamdan o'tib ketganiga. Voy, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin atay. Endi kena emam. Chatta akamdan keyin u ham ketvardi. Bolalari katta-katta yigit bo'lib qoldi. Aksiga olib 3 o'g'il. Endi amakimiz. Ham ota, ham ona o'rnida shu kelani qarab turibdi. Shu katta ukam ismi G'ayrat. Takasaltang, o'sha yigitga ko'zlab sizni qizingizni mo'jal qilib keldik. Kechirasiz. Siz nima ish qilasiz? Nima desam kana? Noqlamiz. Keringlar gap chaynamasdan dangal-dangal ochig'ini to'g'risini aytamiz bir-birimizga. Tushundingizmi? Men 8 yildan 3 marta qamalib chiqqanman. Qamalib chiqqanman. Endi bilasizmi, meni chaqirishga olmaydi. Mana shu maktabni bitirdim.
qamalib ketdim. 8 yildan keyin chiqib yana 2 yil ko'chada yurdim. Yana qamalib ketdim. Yana shu 1 yil yurdim shekilli. Yana qamalib ketdim. Qamalish kerak ekan deb qamalib ketdim-da. Endi meni ishga hech kim olmaydi. O'zi umuman ishlash yoqtirmayman. Shu pulni qarzga olib shu qarzga yashab yuraman, to'g'risini aytsam. Jellarim ham shu. Mana shu hozirgi bo'lajak kuyov yaqinda amnistiyaga chiqadi. U ham qamoqda. To'yga chiqadi. O'ylab o'tirmaylar. Deb o'tirmaylar. To'yga chiqadi. Men ham aytsam, ana u katta qizim bilan ozgina g'ibat, mayda gaplar qilib, haligi shantaj-pantaj deganday 3-4 so'm undirib berganmiz dadasiga. Rahmat ham. Sal dondirilla. Men haliyam bularni qopig'ini pasaytirganim ham. Faqat bularni tag'inam jilologanman. Yo'q. Shalavur, o'xshatmasdan uchratmas deydi dadasi. Ko'rni qorong'ida topadi-yu, aliga ana na qalisila, qalisila. Mana ekansila. Endi nima qilamiz? Choyingizni ichib qo'ydim-ku, rozi bo'linglar. Insob degan narsa bormi sizlarda? Sizlar bilan quda bo'lgan odam bu odam emas u. U mol bo'lish kerak, mol. Tushundinglarmi? O'zingizga o'xshagan. Sizlar bilan mol ham quda bo'lmaydi. Surishtiruv usuli edi. Do'stlarim esa meni keksa bo'ydoq deb atashda davom etishardi. Lekin bir kuni mo'jiza ro'y berdi. Sevgi men tomonga o'g'irildi shekilli. Men oshiq bo'ldim. Kimga deysizmi? Yoshi ham xarakteri ham o'zimga o'xshagan bir qizni uchratdim. U naqadar go'zal, ajoyib xilqat. Shubhasiz men oshiqman. U men uchun go'zallik timsoli. U yuragimning bir parchasi. Uni oydek jamoliga oshiqman. O'ziga biram yarashadigan qiliqlariga, barcha xislatlariga shaydoman. Lekin u meni ko'rsa, xuddi itni ko'rgandek haydaydi. Uni ko'ngliga yo'l topish uchun nimalar qilmadim? Odamlarga hissiyot ulashayotganda Husnora kechga qolmagan. Oxiri ham kelmagan. U umuman bormagan. Dunyodagi eng chiroyli hissiyotsiz qiz. Na yig'lashni biladi, na kulishni. Uyg'ot buni. Bo'lmasa bir umr ersiz qolamiz. Nafasingiz issiqmi, chopa? Meniki ku issiq, lekin opamniki hech ismayapti. Ko'ngillari ismayapti demoqchi edim. Shunday bo'lsa. Nima? Endi biz shu opamga qarab turishimiz kerakmi? Bizga ham baxtli bo'lishga haqqimiz bor. Bor. Turing, opa. Hoy. Baqirmalaring, ertaroq tursangiz kerakmi dedim. Turing, deyman sizga. Voy. Opa, turing dedim, ertaroq tursang nima qiladi? Nima? Opa, qo'ying. Xo'p, mehmonlaring. Hurmatli topilmas. Jiyalla, yo. Jiyalla emas. Keksa bo'ydoqlar. Qalaysizlar? Yaxshi. Hali ham uyg'onmaganmisizlar? Mana qara. Mana sen. Mana shu bizning oilamizga, avlodimiz, qavmimizga bolta urayotgan mana sen. Tushundingmi? Darding bo'lsa ayt. Ayt, agar borish kerak bo'lsa sochiringa boramiz. Borish kerak bo'lsa biz ham boramiz. Tekshirish kerakmi deyman, amaki? Shutsiz. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq na qilar deyishadi. Hey, dey. Men qara sen, ey, kattalashiga aralashmagin. Jimiqtay bo'lib turib, qayerdan bilasan shudgorni? Quyrug'i nimaligini qayerdan bilasan?
O'zing hayron bo'lib tursan, oynaga qara. Madana bo'lma, bor. Men qara, bor. Darsingni qilgin, bor. Bor, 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 bor. Aql o'rgatasan bizga. Bizlarning jiddiy gaplarimiz bor bu yerda. O'xokis, yavaş bo'lish bilan oldi, shamanda qilding-ku. Tekshirish kerak seni balkim. A? A? Hammas joyda. Tekshirtirib qo'ysangiz ham yomon bo'lmasdi, aka. Nimaga? Nimaga? Uyalib qolmaslik uchun-da, nega bo'lardi, aka? Har kuni tekshirib yurtdilar-ku. Amaki, o'zingiz nega o'ylamaysiz? Rostdan ham, amaki. Amaki, yo siz ham doktor D'ga olib boringmi? V'gami? G'gami? Qiz! Qiz toplaring, ana shundan keyin uylanamiz. Tushunarlimi? Tamom ikki oyoqda yurish. Tur. Ishay vermasdan. Bo'ldi, men qara. Bu amin qil, amin. Men ishlarim rivojini bersin. Men qara ukkalaring bilan birga borgin doktorga. Tushundingmi? Xolangga ayt, yaxshi ovqat qilib kelsin. Mundo yeydigan bo'lsin salatlari. Oching yo'mi? Nega unaqa? Ochasizmi? Opa, ochmasangiz bo'lmaydi. Nima? Ola qo'rqitib yubording, Naynov, nariga qo'y. Mana ochdim. Nima deysizlar? Ertaroq ochganingizda baxtimiz ham ochilib ketgan bo'larmidi. Voy, opa, bugun sovchilar kelishar ekan. Nima qilib kelsin? Voy. Bizga emas, sizga kelyapti. Yo'q. Shunaqami? Shunaqa. Opa, dadam bilan oyim bir haftada qaytishar ekan. Ungacha sovchilarni o'zimiz kutib olishga majburmiz. To'xtalaringchi. Ismlari nima edi? G'ayratjon. G'ayratilla. Familiyalaringchi? Shokirov. Shokirov. Bolalardan nechta? Hali uylanmaganman. Haligacha uylanmaganmisiz? Gap bo'lishi mumkin emas, gap. Haligi o'rtoqlar degandek, haligi zal kayfiyatni ko'tarib, ko'chalarni bir aylanib kelsangiz. Havoni almashtirib. Yo'q. Hey, ulkan, biz hatto sog'a kelishdik-ku. Boring, havoni almashtirib. Qo'shdi, qo'shdi, qo'shdi. Kim bor? G'ayratjon? Kim bor? Ammo bizga yagona g'amxo'r bo'lgan inson faqat amakim emas. Xolam ham ba'zi-ba'zida kelib, issiq sovug'imizdan xabar olib turadilar. Har holda oyna yuvish, tansiq taom tayyorlash deganlaridek. Xullas, shu bahona ular o'rtasida ba'zi tuyg'ular uyg'ona boshlanganini sezib qoldik. Qanchalar baxtli edik yorim. Singdami qanchalar men sensiz sen mensiz yashamas edik qanchalar ayrilamaz aytne sabab yo'q men seni unutolmayman yo'q Tutolmaysan yo'q Tushlaringga kiraveraman, kiraveraman, kiraveraman Xayolingda yuraveraman, yuraveraman, yuraveraman Unutganday bo'laverasan, bo'laverasan, bo'laverasan Lekin afsuski sevaverasan, sevaverasan, sevaverasan Seva verasan. Amaki. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi?
Yaxshimisiz xola? Tuzumisiz? Ha, rahmat. Yo'q. Yaxshi. Go'zal. Assalomu alaykum. Yaxshi. Rahmat. Men Rakalaringiz. Do'dramayam aka, akam, doktorda. Bizlar bilan yurishga uyalarmish. O'zim boraman deb turib oldi. Uyalgandir-da. Uyalar. Hali yana chiqqanidim. Qorin ham ochdi. Meni ham qonim tatalab ketdi. Bizga bir tushlik berib yuboring. Mayli, mayli. Mayli. Voy. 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 Tamaki. Qoch. Tomin joydam sana. Ona. Uyalib ketdik odam. Amaki, hali bar ichkariga kirib turgan ishini qitirmoq chiqaraman. Bar qitir. Ey, anu, amali keyin gaplashamiz. Kim ekan? Uylanmaganmisiz? Yo'q, endi unaqa deysan? Aldamayapsizmi? Uylanganga o'xshaymanmi? Xuddi xotini bor, 3 ta 4 ta bolasi borga o'xshaysiz. Ajoyib ekansan-ku. 4 ta bolani sen bilan ko'ramiz, chunki. Aldamayapsizmi? Yo'q, nega aldayman seni? Meni yaxshi ko'rasiz-a? Seni sevaman, sensiz yashamayman. Rostdanmi? So'rama. Voy, nima ketdi? Biroq sizni yaxshi ko'raman-da. Yo'q. Voy, o'zim o'rgili. Bilasanmi nima? Nima? Ayniqsa mana bu jilokor sochlaring aqlni oladi. Yo'q, qayratdi-ku. O'zimni Iye, tushunmadim. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Tushunmadim, bu yerda nimalar bo'lyapti? Asalam. Avval meni eshit. Siz tog'ingiz o'tib qolgandilar-ku. Janozada bo'lishingiz kerak edi-ku. Tog'am kasal edi. Doktorlar birdaniga o'lib qoldi deyishdi. Keyin janoza bo'ldi. Janozada o'tirsak, kutilmaganda tirilib ketsalar bo'ladimi? Dunyodagi mo'jiza. Mo'jiza deysizmi? Unda bu mo'jiza kim bo'ldi, yani? Bu mo'jiza. Tog'amning qizlari. Bechora o'ksinib qolgan ekan. Shunaqa deng. Shunga uni yupatib o'tirgandim. Rosa tushkunlikka tushib qolgan ekan o'zi ham. Tushunmadim. Ha, nima? Seni? Men qanaqasiga tog'ingizning qizi bo'ldim. To'g'ri-da, axir dadang kimnidir tog'asi-ku, to'g'rimi? Ha. Men ularga jiyanman, undan chiqsa sen ham menga jiyansan. Bu qiz kim unda, tushunmadim sizni. Jiyanim. Dadasi o'tib sal g'alati bo'lib qoldi, to'g'ri uchun. Voy, g'ayrat aka. Alo. Kecha odam urib yuboruvdi, shekilli kechasi. Militsiya tutib olib ketgandi sizni. Hozir sudim bo'lish kerak edi deyotgandi. Asalim, to'xta. Tushunmadim. Senga aytsam jonim, men urib yuborgan odam arizasini qaytarib oldi. Militsiyada bir kun yotdim. To'g'ri. Qo'limni qo'yib yuboring. Keyinroqdan qo'yib yuborishdi. Telefon jiringladi. Keyin bilsam, ishxonadagilar gaplashib qo'yib yuborishdi. Qizlar bilan qo'yib yuborishdimi? Minnatdorchilik sifatida. Tushunmadim. Bularni bu yerga chaqirdim. Sizga hisob berishim kerak. Yo'qoting bularni ko'zimdan. Bunisi bu g'altir. Voy, voy, jonim, menga qara. Qo'yib yuboring qo'limni. Bular kim bo'ldi? Siz ketishingiz kerak emas. Voy, nima dedi? Ertalab 9 da Qozog'istonga uchib ketaman degandingiz. Haligi Telegramdan chiqqan rasmni olib yuborgandingiz. Bular kim? Bu haligi direktor. Yo'q, hozir hammasini tushuntiraman. Voy, kim bo'ldi? Samolyotga chipta olgandim. Samolyot buzilib qopti. Nima buzilganini aytmadingiz? Nega xabarim yo'q? Aytib turibman-ku, 2 kun ham o'tgani yo'q hali. Nechta bular? Voy, ha? Opa, anqari. Qaysini? Ani bu bolaku? Quloq sol sen-chi, tushuntiribsan-ku hammasini. Lekin ani bu. Qizni nima deyaptimi? Bir boplinchi? Ha, yaramas. Pas ko'rsatib qo'yma unga. O'z alami bordi unda. Ha? To'xtab tursin. Tushunmadim. Shunda berib turing qizingizni hozir kelaman. Xavotir olmang, hozir kelaman. Tushuntirasizmi? Bular meni bular? Meni singillarim bular. Namuncha ko'payib ketishdi. Haligi men dadasi? Voy toba. Qizingizni olmaysizmi? Bechora yig'layapti, to'g'rimi qiz? Sen qayerdan paydo bo'lding? Men yo'ligimda. Darroq qizlar bilan topishib oldingizmi? Bashiringiz qursin. Voy xotin bo'zi. Menga qara. Sen hech qachon odam bo'lmaysan, tushundingmi? Sen bilasanmi nimasan? Sen ilonsan, tushunding? Mamma. Ha. Sen sassiq to'ngasan. Ey, menga qara. Uyalmaysanmi? Kap-katta erkak bo'lib turib shuncha qizlarni aldigani. Nima edi?
yonima. Senga alam qilyaptimi? Iching kuyyaptimi? Nega endi alam qilarkan? Men qara. Ha. U sen to'nkasan, tushundingmi? Hislari yo'q to'nkasan. Nima? Ha, hattoki krokodillarda ham yurak bo'ladi. Senda o'lgan his tuyg'u. Sen romantikani umuman bilmaysan. Romantika? Nima u? Romantika. Qozonning qopqog'i. Romantika bu tuyg'u. Ha, yo'q. Xo'p, deylik. Deylikda endi tasavvur qilaylik. Senga nisbatan qandaydir tuyg'u paydo bo'ldi menda. Men bilan qanaqa romantika qilgan bo'larding? Aytaymi? Ayt. Sen bilan birga baliq ovlagani borardim. Nima? Ahmoqmisan? Ey, menga qara. Men axir sen bilan baliq ovlashni orzu qilaman. Ahmoqona ekan, boshqa orzuing yo'qmi? Xo'sh. O'rik yegim keladi. Qadi? O'rik? O'rikni ketidan suv ichgin kelmaydi, mamobodo. Sen aniq to'p o'ntalikka kirasan. Romantika bo'yicha. Qizlar. Bilasanmi? Ha. Sen bilan nima qilgin keladi, aytingmi? Ayt, nima qilgin keladi? Sen bilan. Aha. Ikkalamiz eshit. Aha. Ikkalamiz. Aha. Keng dala. Keng dala. Katta dala. Xo'sh, xo'sh. Ikkalamiz. Aha. Qara, uzoqdan kelyapsan. Aha, ko'ryapman. Uzoqdan. Uzoqdan men kelyapman. Sekin kelyapsan, yugurmay. Sochlaring. Xo'sh, qilpirab shamolda. Shampun hidlari. Tasavvur qil, shampunlarning hidlari. Men bu yoqdan sen tomonga. Sen tomonga qarab boryapman. Ha. Ikkalamiz. Ikkalamiz o'rtaga. Xo'sh, xo'sh. Yaqinlashdik. Ha. Birlashdik. Sekin. Birlashdik. Menga yoqyapti. Tasavvur qilyapsanmi? Qaynoq qarorat. Ikkalamizda. Senda ham. Sen terlayapsanmi? Ikkalamiz terlayapmiz. Harakatni boshlayapmiz. Men erib ketyapman. Qara terlashdi. Keyin. Mana peshonamdan ter oqdi. Ikkalamiz terlab. Xo'sh. Ana romantika. Qara. Romantika. Bilasanmi? Seni qo'lingda nima? Nima? Katta. Katta. Uroq. Nima? Qanaqa uroq? Yurgildim romantikang qursin. Ey, ey, uroq menda ham bor. Men u tomondan uraman, sen bu tomondan urasan. Menga qara. Ana romantika haqida umuman hech nima tushunmas ekansan. Ha, xo'p, seningcha romantika nima? Qani? Aha. Menga keladigan bo'lsak, tasavvur qil. Qildim. Tasavvur qil. Ishon, meni romantikam senikidan ming chandan afzalroq. Qani? Tasavvur qil. Mhm. Chiroyli bezatilgan stol. Xo'sh. Xo'sh, xo'sh. Oy nuri shundoqqina yuzimizga tushib turibdi. Oy nuri. Stol ustida esa shamlar. O'o. Sham ikki chetidan erib oqib tushyapti. Nima oqyapti? Sham. Xo'p. Aha. Keyinchi stol ustida ko'katlar. Va biz ularni sanayapmiz. Mana bu romantika, ahmoq. Tushmadim. Ko'kat sanaymiz? Shu romantiking hali. Ha, nima? Kerak bo'lsa sanaymiz. Bilsin agar, ko'kat bo'lmasa, orzu ham yo'q. Sen aytayotgan ahmoqona romantika ham yo'q. Ey, menga qara. Bor boshimni qotirma. To'xta, menga qara, hali romantikada rosa ko'p. Yo'lingdan qolma. Romantiking boshingda qolsin. Voy! Qo'rqitib yubordingiz. Sekinroq baqiring. O'zi qo'rqmoqchi edim-ku. Boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? Qachon qaramasa uydasiz. Bunaqa demang. Hammani ham. Bilasizmi, ko'chada qancha tochkalarim bor? Voy, tochka hammada ham bor. Meni tochkam boshqacha. Somsaxonami? Meni somsam yegan. Mijoz? U yangi yo'ldan Chinozdan bu yoqqa qaytib kelyapti, tushundingizmi? Voy. Keling, urushmaylik. Ha, endi hazillashdim-da. Akeling, ana o'zimizni eski o'yinimizni o'ynaymiz. Mayli. Men sizni o'xshatdim. Nimaga? Choynayga. Choynak bo'lsam nima qilardingiz? Choynay bo'lsangiz, sizga suv to'ldirib, oldin qaynatib olardim. Yaxshilab qaynatib olardim, isitib olardim. Keyin suv to'ldirib, yaxshilab achchiq qilib haligi ko'k choy solib maza qilib damlab ichgan bo'lardim. Men ham sizni o'xshatdim. Nimaga? Ariga. Ari. Ari bo'lsam chaqolaman. Yo'q. Shundoq chaqolganida shundoq ushlab majaqlab tashardim oyog'im bilan. Nega o'tirib olasiz meni? Bir narsaga yarab qolarman. Shunaqa deb o'ylaysizmi? Siz uni aql o'ldirib yubormang arini, chunki u ari tabiatda har doim kerak narsa. Endi bilasizmi, aridan haligi asal araq. Mana yo'q, nima artizmi? Mana yo'q, nima? Suvni qayerga qo'ygansiz? Kir yuvmoqchi. Men o'zim yuvaman. Jiyan, o'jiyan, to'rt yuvsammi? O'zim yuvaman. Qidirib yurdim seni.
Ke sen bera kalin. Kır narsalar izi. Maşine de yüp deşeyim ben. Hazır kırlarımın biri için şımı mı yetişim kereyi. Hazır oktap durayım. Şuna kalma. Ben oynanem artış kereyken dımak çıkın ben. Qayoqqa ketyapmiz? Hozir ko'rasan. Qo'lingni ber. Sekin, sekin shu yoqqa. Ha, shu yoqqa. Yiqilib tushmaymanmi? Nimalarni boshlab yuribsiz? Hozir ko'rasan. Mana romantika. O'zing aytgan romantika. Hozir orzuing amalga oshadi. Hali ko'pmi? Sekin, sekin, ehtiyot bo'l. Sekin, asta. Hozir og'istalik bilan. Keldikmi? Ha, keldik. Birinchi tepadan boshlaymiz, xo'p? Aha. Tepaga qaraysan. Aha. Ana. Ana qara. Ana qara. Aytganingdek mana. Sen orzu qilgandek oy. Mana sham. Mana, bularni qara, hozirgina uzib keldim. Dirkilab turishini qara, qancha sanasang ham to'ymaysan bu ko'katlarga, mana. Ko'zni qonatadi, qara. To'yguningcha sanaysan. Nimaga ishlatsang bo'ladi? Moshxonaga, mastavaga? Xohlasang mana moshkishiraga ham bor. Bemalol. Mana shu ko'katlar belni baqvat qiladi. Bir-biriga sevgi izhor qilayotganda, unda og'ul berishadi-yu, bilasanmi? Qara, qara, qara. Ol, ushla, ushla. Ol. Qo'lingga ol, qo'lingga ol, ushla. Ushla mana buni, ushla. Yarashganini qara qo'lingga. Sen bundan ortiqga arzimaysan. Uyinga borib mashhurda qilginda. Buni to'g'rab yegin. Ko'katmish. Emas. Qon bosimim oshyapti. Boshim ham og'riyapti. Opa, nimaga asabiylashyapsiz? Sen aralashma. Mushtim deb bo'lib turib, hamma joyga burningni suqasan. Hali ko'rsatib qo'yman men unga. Ustimdan kulish qanaqa bo'lishini. Opa, to'nki, toshbaqa yaramas. Ishqilib, o'sha qariyani sevib qolmadingizmi? Nima? Menmi? Kechamda. Uni tamom qilaman. O'ldiram o'xoli. Zaharlab o'ldirasizmi? Yo'q. Undan battar qilib o'ldiraman. Bo'ldi mana hamma narsa tayyor. Ertagacha xayr. Yaxshiyam siz borsiz, xola. Siz bo'lmasangiz nima qilardingiz? Ey, o'zim o'rgilaydi. Nima qilardik? Bekorcham akimga termilib o'tiraman. Xolajon, ertaga ham kelasizmi? Ha, albatta kelaman. Ertalab kelaman. Bo'pti. Yaxshi dam olinglar. Mana yaxshi boring, xola. Ketdim. O'zim kuzatib qo'yardim, xola. Shart emas, o'zim ketaveraman. Amaki? Boring, kuzatib qo'ymaysizmi? Boring, mana qoling endi. Amaki, ayol kishi yolg'iz qorong'i. O'chir ovozlaringni, o'chir. Qushni. Boringmi? Men o'zim bilaman nima qilishni. Men o'zim bilaman nima qilishni. Ketsa ketib, ketirmaydimi? Ey! Shularda urdiyib qarasi, jonjonlib tez yurib ketdilar. To'g'ri, men sizni o'zim kuzatib qo'yaman. Bilasizmi, ko'chada har xil bezor odamlar bo'ladi. Qanaqa bezorlar? Ketsam, norozi. Bir kuni ketsam, ikkita bezorlar menga hujum qilib qolishni boshladi. Yaxshimiz. Keyin men to'xtab turmayman. Bitta chekmayman dedim, bitta urdim. Yoki bitta qo'ydim, ha, bir ko'p qo'ydim. Buni qilsam bilan dedim. Voy, nima deb qarab o'tiraman? Kuchimni qani? Kuchimni qaraysiz? Buni sana qara. Qarayman, mana yuring. Ketdik. Yo'q, bir pasda. Ana anuli. Ko'raylik, chaqir. Hozir ko'rasan. Sizni chaqirgan deb bo'lishmadi? Kim chaqiradi? Meni chaqirgani yo'q. Meni kim chaqiradi? Yuring. O, mushuk. Buyoqqa kelgin. Qo'rqma, buyoqqa. Nimaga chaqirdi? Sen chaqirdim-u? Yomon ular, qara. Ey, mushuk senmisan? Ko'pchilik. Qayoqqa? Voy, bularning chiroyliligini. Yoqqanini tanlayvering. Bunisi ham chiroyli. Bunisi ham. Voy. Ha, hammasi chiroyli. Ayniqsa mana bu yoqdi. Rasa chiroyli. Ha, didish chakkimas ekan lekin. Xo'man ular ham chiroyli ekan. Ovring, afsus qilmaysiz. Men bunisi ham ko'ray-chi. Puli ham qimmat emas. Kechirasiz. Yaxshi. Siz mabodo Husnorani sinisi emasmisiz? Ha, sinisi bo'laman. Ha, yo'q. Ha.
Lekin umuman o'xshamas ekansiz-a? Rostdanmi? Ha. Husnora chiroyliroq edi, faqat. Aha. Siz g'ayratikani ukalari. Ha, Umidjon. G'ayratikan ukalar. Orasida eng chiroylisi o'zimman. Ko'rtirganingizdek. Bilasizmi, siz jigichigitiga bolaga o'xshatgansiz. Rostda? Ha. Voy, hamma shunga o'xshatadi. Shunaqa chiroyli bo'laman, voy. Yaxshi niyatda. Kechirasiz. Hazillashdim. Umuman o'xshamas ekansiz. Qating o'ltirur meni tutmarava jigi jigi Ko'nglim olib yoshin mag'il bahri xudo jigi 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 Qating o'ltirur meni tutmarava jigi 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 Ko'nglim olib yoshin mag'il bahri xudo jigi jigi yorqimdan yurib sahra pashiga o'xshab. Qara, axir seni qoralab yurgan bo'lsam, buni nimasi yomon? Nima kulyapsan? Sen meni qoralayapsan. Men seni qoralayapman. Sen meni qo'rqitasan. Men seni qoralayapman. Voy. Sen landa ursan. Sen zaharsan. Chuchchiritsa yuraging shu etadi-yu. Qurbaqa. Donki. Yo'qol qisichbaqa. Qo'lingda nima keladi o'zi? Chuqoying bormi? Nima keladi? Hamma narsa. Nima qila olasiz? Nima qilib bering? Gapir. Anavi. Kimiki buzib tasha olasanmi? Hech o'tmas u menga. Bitta zarba. Aminmiz. Yetadi unga. Gavdingga ishonmagin. Bitta urushda. Qorningni tort. Hoz ko'ramiz. Ey, ey. Aka. Bo'pti. Aka. Menga qarang. Haligi siz rostdan ukol urgansiz-a? Kim aytdi buni? Anavi sizni. Ishib ketgan kimik dedi. Yana? Bo'lishi mumkin emas. Nega unaqa dedi? Protein dedi. Yana sizni bitta urib ag'daraman dedi. Ishonasizmi? Ha, o'sha. Yo'q, aka. U senga gapirdim-u? Menmi? Ha, senga. Ke. Ke. Sen bu yoqqa kelgan? Ke, gapingga javob ber endi. Qani, martmisan? Gapingga javob ber. Endi gap. Assalomu alaykum. Tushunmadim menga qara. Nimalar deding bu qizga? Aka, mana shu kimni o'ylayapti bu? Kimik dedi. Ishirg'ogan ekansiz. Bitta urib buzib tashlayman dedi. Tushunmadim senga. Haligi akalar, sizlar kelishib olinglar. Men hozir kelaman. Menga qara. Menga qara. Hozir gapingga javob berasan. Shunchalik zo'rmisan? Menga qara u. Hozir aka, 1 daqiqa aka. 1 daqiqada kelaman. Yo'lingga keltirma. Ko'zing ko'karmabdi. Yo, uni ham aldab qutildingmi? Uni ham oilasi bor. Birga bo'lsa, bola chaqasini kim boqadi? Maqtanmag'oz, hunaring oz deyishgan ekan. Sen dunyodagi eng badjahl, yuragi tosh odamsan. Bilaman. Seni yuraging o'rniga katta muz qo'yilgan. Shunaqami? E'tiboring uchun. Ertaga men uchrashuvga chiqaman. Nima? Eshitganing. Qaysi cho'ring qurg'ur sen bilan uchrashuvga chiqarkan? Bittasi. Meni ko'rish uchun uzoqdan kelyapti. Restoranga ham borar ekan. Internetda tanishdim. Internetda? Aha. Shu internetni kim chiqargan ekan-a? Qayerga ketyapsan?
Hafa bo'lma. Bitta orqali hamma yaxshi bo'lib ketadi. Qarab tur. Hormaydi. Yaxshimisiz? Kecha charchamadingizmi? Kecha ko'rdik-ku kichingizni. O'zi ham og'zim ochib qoldi. Ana ularni to'pladingiz. Bittasini qo'li sindi. Bittasini oyog'i sindi. Bittasini ikki bukladi. Men to'rtani ko'rdim demayman. Jahlimchisi yomonmi, yomonmi? Lekin bitta muammo bor-da. Nima muammo ekan? Menda hali allergiya bor. Voy, nimaga ekan bu allergiya? Allergiya. Alig. Shuti chalsa qonim orib qoladi. Voy. Alig kecha shuti chaldi-ku. Shuti ha, qonim orib qoldi. A nima qilaman keyin? Uyga yugurdim keyin. Nima qilish shuti shutiydi. Alig allergiya bor. Ey, ishonmayapsizmi? Yo, yo, yo. Yo, yo, men shtag deysizmi? Yo, men qara. Yo, yo, qop qotdi. Voy! Men ustidan kulmang alig. Merosda aytayapman. Alig bilim solchun. Didiu, mana. Degan eshitdim. Tamam, qonim orib qoladi. Quyon! Quyon, molla! Chidolmayapman, tushunyapsanmi? Chidolmayapman. O'ldirsin meni, shu darlar o'ldirsin. Ko'rdingmi shu bolani? Zo'r o'ynab qo'ygani o'zi ham. Dildan sevadi-ku, qara. Juda ham bir ta'sirli chiqqan. Chinakam sevadi-ku, qara. Rostakam sevgi mana shunaqa bo'ladi. Ana. Bilasizmi? Siz chinakam iste'dod egasisiz. Ha, rahmat. Rosta ham-da. Haligacha akam rosa urushib qolyapti opangiz bilan. Biz lekin urushmaymiz. Biz qarang, bir-birimizga juda ham mosmiz. Haligi anu Telegramda tarqagan bolaga o'xshab, men ham sizni shunaqa sevaman. Men ham shu. Siz ham meni shunaqa sevasiz deb o'ylayman. Rosta. Menimcha. Dunyoxon. Sen o'tar. Kimsan? Men. O'char. Nima qilasan bu yerda? Men shu narsa o'zi kelib o'tirib oldi. Men qayerdan bilay? O'zi kelib o'tirib oldi? Ha, o'zi endi shu bilan gaplashib o'tiribsan rostdan. Qo'yingi. O'pa, nima qora? Men tashlab ketyapsanmi? Ha? Ye, aka assalomu alaykum. Nima qilyapsiz bu yerda? Nima o'tiribsan bu yerda? Men haligi uy. Ha? Ha? Uyga yo'qol tez. Unaqa uyaltirmay aka. Yaxshi. O'zi ham zo'rg'a topib keldim. Ketdikmi? Ketdik. Ha, bu next. Ha. Anqaygalingizga. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tuzumsizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qalaysizlar? Uydagilar yaxshimi? Sog'salomatmi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tuzumsizlar? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qani? Iloho amin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Juda ham bir-birimizga mos ekanmiz. Qo'shganimizdan qo'sha qaraylik. To'yimiz chiroyli o'tib, o'zimizdan ko'payib, uvali juvali bo'lib ketaylik. Amin, Alloh akbar. Yaxshimisiz? Sevaraxon. Sevara boshqa, men Husnoraman. Ha, Husnora. Uzr adashib ketdim. Uydagilar yaxshimi? Hammalari, singillaringiz sog'-salomat yurishibdimi? Katta kichik, amakim, xolam. Rahmat. Hamajiyanlar. Rahmat. Kelinlar, mol-xol. Sut berib turishibdimi? Bizda mollar yo'q. Hech bo'lmasa it boqarsizlar? It? Yo'q, itam yo'q. Pishak yo'qmi? Nima u? Bo'ldi, tushunaman. Hayotda boshqacha ekansiz. Buni ekanmanmi? Yo'q, zo'r. Oka, ne qara? Menga qara, uka. Labay.
stolni ustini to'ldirib tashlagin, to'ldirib tashlagin. Topgan tutganingni olib kelgin uka. Faqat chaqqochog'on harakat qil. Xo'p bo'ladi. Ha? Shu ham ofitsiantmi deymanda. O'rta, yaxshi. Ha. Bir daqiqa. Yo'q, qara. Bularchi. Olib keladigan narsaning ichiga mana bu uzunni tiqib qo'ygan. Xo'p, mana bu qilgan qiz. Ishonchingiz komilmi? Soqqa o'xshamas ekan. Ko'rdingizmi? Tutqanog'i ham bor ekan. Men sezganim yo'q. Sen aytganimni qilgin. Hozir shuna qilish moda bo'pti, to'g'rimi? Ey, bor, bor. Bor, sen aralashma. Undan ko'ra men aytgan ishni qil. E'tibor qilmang, tushuntirish ishlarini olib borib qo'ydim. To'ppa to'g'ri qildingiz. Nimalarga qiziqasiz? Menmi? Nimaga qiziqaman? Siz birinchi ayting, keyin men aytaman. Men qo'chqor urushtirishga qiziqaman. Zo'r qo'chqorim bor, beda oti, beda. Voy, qo'chqormisan, qo'chqor. O'tir desangiz o'tiradi, yur desangiz yuradi, sakraydi, tur desangiz turadi. Ovqat yer desangiz ovqat yeydi. Voy, qo'shqa o'ynagan qo'chqorni ko'rganmisiz? Hech. Ko'rmagansiz, ko'rdingizmi? Ko'rsatib qo'yaman uchrashuvga chiqishni. Bo'qini semizgina o'tam yeydi. Agar qonni ochib qolsa eshikni ham taqillatib keladi. Ovqat tayyormi? Ey, tiqil bo'lgur. Oyog'i tegib ketdi. Vau! Ha, mayli. Hozir nima to'g'risida gaplashayotgandik? Qo'chqor to'g'risida. Ha. Tasavvur qiling, ba'zi-ba'zida kayfiyati bo'lmaganda ashula qo'yib beraman. Bilasizmi, o'zi ham mazza qilib eshitadi. Hozir. Alo. Nimaga suv ichmaydi? Nimaga? Nimaga suv ichmaydi? Ovqat berganmisizlar? Xo'sh, keyinchi? Arazlab qolgandir, uni bilasan-ku. Qo'shib qo'yib beringlar. Oling, oling, oling. Beda xafa bo'lib qopti, o'tayotgan ekan. Yomon bo'pti. Meni sog'ingandir-da. Okey, okey, bo'la qol tezroq. Oling, oling suvdan iching. Mana marhamat. Yaxshi o'tiribsizmi? Yo'qol. Tez kel. Akajon, yana biror nima keldi. Meni namuncha bemasa. A? Ichida? Ha. Zo'r, zo'r, zo'r. Oling, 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 oling. Ishini qil. E'tibor bermang. Oling. Hech narsa chiqmadimi? Qattiq ronarsa. Sezmadingizmi? Yo'q. Endi chiqqandir, tishingizga urildi. Nima chiqishi kerak? Kattaroq, kattaroq tishlang. Katta, katta. Endi tegdi. Qani, menga beringchi. Bo'libdi, bos, baqa. Senga aytayapman. Hozir. Okey, bu nimasi? Uzun ichida narsamidagi tishlaganda sezmasa. Yo, o'zingdan ko'z bo'yloq ochasa oldingmi? Lutvos, uzun ichiga sog'in desam, cho'ntakka urdingmi, a? Soldim ko'chiga. Nima? Qani? Yaxshilab qarasin. Qarang, yeborgan bu, yutvorgan. E, menga qarang, namuncha siz betarbiyasiz. Uzunni yutvorib yana baqirayapsiz. Sulbet, shaharda nima ovqat yeyishdan boshqa qiladigan ishingiz yo'q, bizlarmi? Menga qarang, tutqanog'i ham bor. Ha, tutqanog'ingiz ham bor ekan. Bu kalta ko'ynak bilan kim oladi sizni? Qani? Badinchi? Sog' bo'ling. Qo'ydan farq qilib qolmabdi bu qizni. Ahmoq, to'g'ri. Hamma seni deb o'ylashdi. Bunaqa ish qilasan deb hech o'ylamagandim. Yo'qol! Shoshma, shoshma. Mana buni olib ketmaysanmi? Ha? Hali ko'rasan. Sattoraga kuniga 8 marta cho'milmasangiz bo'lmaydi. Ey, qara, seni nima ishing bor? Birinchidan seni sovuningga teganim yo'q. Gap sovunda emas, qo'lingizdan qilingchi. Yep, mana, mana. Qizarib qopdi. Bosishchi. Hazillashdim. O'chir ovozingni. Ey, ey. O'chir ovozingni. Aroq joyga boraylik, aka. Ey, qo'ysangchi. Mana akam ham kelib qoldilar, kelay aka.
Assalomu alaykum. O'tirasizmi? Yaxshimisan? Taka saltayla. Ikkinchi qop ketdi. Mana. Bo'ldi qsenchi. Ya nima bo'ldi? Kayfiyat yo'q. Endi ishing bor. Sen ham ishing bo'lmasin. Menda cha bitti taklif bor. Xo'sh. Boramizmi? Sendan bir aqlli fikr chiqadimi? Nima bo'pti aka? Bir ko'ngil yozib kelardik. To'g'rimi? Faqat sekin boramizmi aka? Bitta qochamiz. Hamayli. Amakim baribir qulayapti. Umuman sezmaydi. Sekinroq bitta chiqamiz. Amakim sezib qolmasin. Qulamadingizmi hali? Uyqum kelmayapti. Ha. O'zingizchi o'zingiz. Men shu tomonda ertaga imtihonim bor da, aka. Hozirdan tayyorlanmoqchimiz ertaga imtihonga. Shunda uyqum kelyaptiki, lekin hozir referat chiqarib kelishim kerak. Referat qoptamish payt. O'zingiz aytgansiz-ku, o'qing, o'qigandim. Tayyorlanmasam bo'lmaydi, rosta. Ertalabdan 8 da turib imtihonga borishim kerak. Ha, odam bo'lmaysan, odam bo'lmaysan. Odam bo'lmaysan. Mayli, bor, bor. Bor. Kutib o'tiraman lekin. Rahmat. Tezki. Endi siz qayerga ketyapsiz? Do'stim, avariya bo'lgan ekan. Nozim, haligacha. Yo'q, Nozim? Ha, Nozim. Voy. Shunga kasalxonaga olib ketishibdi. Nima qilasiz? Uni operatsiya qilish kerak. Hozir siz borib operatsiya qilasizmi? O'zingiz aytgansiz-ku, do'stlarga yordam berish kerak deb. Aytganmiz. Shunga amal qilaman. Shunda boraman kelaman. Yarim kechasi ham boradimi? Ertalab boradi-yaq odam degan. Bormasam bo'lmaydi. Bo'pti, bor. Bor, bor. Xo'p. Bor. Men qara. Oy bola. Tezroq kelgin, tezroq kel. Xo'p, xo'p. Avariya bo'lganmiz, referat qizarmish. Go'yo men hech narsani bilmayman. Endi hozir meni tanno deb o'yladingizmi? Ha, amaki. Yigitni guli. Yo'l postak. Xonuliga susib qo'y, amaki. Ja kun isib ketdi. Isib ketdi? Yangi kiyimlarni kiyib olib, yomon tush ko'rdingmi, jiya? Sepmoqchisan? Sepuringmi? Mayli, mayli, mayli. Mayli, mayli, baraka top. Sepuring. Sepursa, nega sep bo'lmaydi? Sep, sep. Shlanka turganda, mayli, mayli, sepur. Baraka top. Qani, qani, qani. Bir tek, bir tek, ha? Ha, ha. Baraka, men bu yoqdan, men bu yoqdan sep, mana, mana. Sep, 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 sep. Yaxshilab, sep, sep. Ertalab ko'zlar qoling kelsa, qo'rqma, xursand bo'ladi. Yaxshi bola ekansan, deydi. Barakalla, baraka top. O'zing bilarmidi yaxshi bolaligingni? Bilaman. Ha, barakalla. Barakalla, baraka top, jiyan. Taniga jiyan. Taniga jiyan, hozir kamay ketyapti. Mashallah, hammadan sprit qo'ysang yaxshi bo'ladi. Bir kere bir, iki, üç kere iki, sekiz, beş kere beş, 36. Oy! Hı? Kalk gidiyor sen yarım kecesi. Ama ki, tor kere sekiz neçiydi? Tor kere sekiz? Hı. Anakı, kırk bir mi? Kırk bir? Hı?
4 kere 8 41 8 kere 4 41 10 ga 100 90 90 ga 100 90 24 ga 5 90 Toba qildim. Yoki men jinni qo'yganman yoki ular jinni qo'yishgan. Yarim kechasi Rulantiga o'xshab karajat varyotdi-mi? Bittasi fleshkada referat chiqqazat, yarim kechasi turib bittasi suv sepaman deydi-mi? Kim? Bittasi avariya bo'lganmi? Bilmaydi deb o'ylashadi bular. Bular hammasi qator tolga PlayStation o'ynagani ketishgan. Bilaman! Bilaman! PlayStation o'ynab kelursin, keyin gaplashamiz. Kimsan? Ismimni qayerdan bilasan? Shotma, Hasan akan o'g'li bo'laman. Qaysi? O'rtog'ingiz Hasan akan. Qaysi? Sinfdoshingiz Hasan aka bor-ku. Ha, o'g'illarimi? Tanimadingiz. Qara, men ko'rganingni aytmagin. Nima ham aytmaysiz? Aytmaysiz-a? Mening bir go'yim. Hozir ketmasang aytaman. Bor, bor, bor. Boraver. Oo! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Choy poy ichasizmi? Gummaxonada yuraverib o'rganib qolganmisiz deyman. Kechiras. Kola, Fanta, gaz, bezgaz. Rahmat. Haligi dugonalaringiz ko'rinmay qoldi. Opa singillarim. Yo'q, opa singillaringizmi? Qani dugonalaringiz? Dugonalarim. Aka-ukalarim. Ha. Haligi 3 ta aka-uka, 3 ta opa singil. Ajoyib tasodifdek tuyulmayaptimi, ha? Nima tuyulmayaptimi? Qizuroq tuyulmayaptimi deyman? Ha, tuyulyapti. Ismingiz nima? Hayotxon. Hayotxon. Ovozlarini kichi? Sattor. Qisqa qilib tor desam bo'lmaydimi? Qisqa qilib yot desam bo'ladimi? Kechiras. O'qiysizmi, ishlaysizmi? Uyda o'tiraman. Yaxshi. Ha. Ko'p kelasizmi bu joyga? Onda sonda. Onda sonda. Ko'rishib tursak bo'ladimi? Faqat shu yerdami? Boshqa joylarda ham? O'ylab ko'raman. Anchadan beri qimillamayapti bor-u. Doktorlarga ham bordim, qimillata olmayapti. Nimani? O'sha qimillamayapti-da. Tushunmadim. Nima o'sha?
jimjilog'im. Ha. Qimillayotganini qarang. Voy, voy, voy. O'zidan o'zi. Sal qoldi-ya. Omarligimni qarang. Ha, aytgancha, anchadan beri bir savol bermoqchiman. Nimalarga qiziqasiz? Qanaqa hayvonlar yoqadi o'zi sizga? Xo'sh. Bilasizmi? Men ilon boqishga qiziqaman. Ilon? Ha, opachingiz bor-ku? Ha, hali ishlatdingizmi? Zahardan battar opachingiz bor, o'shani boqing. O'zingizcha, nimalarga qiziqasiz? Menmi? Voy, shuni hech kim so'ramaydi-da. Aytbergilarim kelardi. Men fil boqqim keladi. Katta fil. Har tomon zufr qiladigan fil bo'lsa. Keyin ajdar boqqim keladi. O'zim yettagina, lekin kallasi katta. Qanotchalari bilan, mitti-mitti qanotchalari bilan. Yana kuchuk boqqim keladi. Kichkinagina kuchukchada bitta ko'zi yo'q, bitta ko'zi g'ilay. Uning ustiga til osilib tursa. Shunaqa kuchugim bo'lsa, tasavvur qilyapsizmi? Uning ustiga yuzlarini chandiq bosgan. Timdalangan. Zo'r orzuyim. Zo'r, zo'r, zo'r. Nimaga chaqirtirding? Sizni ko'rgim keldi. G'ayrat aka. Ha. Urush joningizga tegmadimi? Meni jonimga tegdi. Bilasizmi? Sizni juda ham ko'p xafa qildim. Vijdonim qiynalyapti. Shunga ukalarim. Jim. Gapirmang. Ukalarim. Ukalaringiz kutib turadi. Meni kechirasiz, a? Dishimni xohlayapti uning. Qartaka, hali seni shohingni qayraman, tushundingmi? Sendan nafratlanaman. Ilon. Sen esa hissiz to'nkasan. Ko'zimga ko'rinma, yo'qol. Sen yo'qolgin, to'nka. Sen o'zingcha shundoqqina chiroyli qiz, menga o'chadi deb o'yladingmi? Bekor aytibsan. Ovora bo'lasan. Suv ilon, yo'qol. Mayli, mayli, mayli. Ulaqqa tepib ketdinglar, a? A? Hammanglar. Voy, men seni odam bo'lsin deb gapiryapman. Tushundinglarmi? Ko'chada molga o'xshab yuribsanlar hammalaring. Qop-qatta bo'lib-bo'lib, prestijingga balo bormi? Toba qildi, mana san, ey. Nima bo'ldi? Voy, o'rtog'ing, nima bo'ldi? Tirikmi hali ham? O'ldimi? Nima bo'ldi? Ancha tuzuk. Ancha tuzuk? O'zing buzuvmasmisan ish qilib? Yo'q. Sen, ko'p-ko'tta qo'qqiz deb ola. Nima san? Men mayaqqa susib kelsam, mahallaga, shaharga susib keldingmi? Voza kanalga borib. Voy, qizil chapka. Ha? Siz referatingiz qani? Voy! Nima esimdan chiqdi deyman boydan beri. Men ham shuni taksini unutib qoldim. Nima esimdan chiqdi? Voy, taksi olaymi? Fa. Olib kelasan, olib kelasan. Hammaga 10 yildi nomeri. Nomerini ham bilmaysan. 10 bilan boshlanib, nechchi bo'ldi? Shuncha narsani qolib ketganini qarab bilan. Voy bola, ey. Biz ham o'zimizni o'zimiz bundan katta bo'lib qolganimiz yo'q. A biz ham shu yo'ldan yurganmiz. Biz ham muqga muhtoj durmiz. Nomer ko'ngil so'ralaring. Aman kez, yuring, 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 sizning PlayStation'ga deb ko'rlaring. Kechiring, aman ke. Tuyani dumi yerga tegganda kechiraman. Boshqa qaytarilmaydi, aman ke. Mana, qilichab kel. Men ololmam, tez. Aman ke, qo'y. Salana, kechirish. Xayolimga ham kelgani yo'q. Salana, xudo kechirsin. Amaki. O'tir, o'tir. O'tir. Ishemasan. Ichib olganmisan? Kulma. Mehribon odamlar yo'q bo'lganda qilib chiqasan. 3ta fonar yonib turibdi. Men amaki kechiring. Amaki kechir. Nima amaki? Shu payt taksida referat qopdim. Mamma jinob qop shekilli. O'zing bilan o'zing gaplashyapsan? Mamma, aka referat top kelmoqchi edim. Xudoim. Endi nima deysizlar? Chiqib bo'lyapti. Sen taksida poyla. Sen keyin safar butun shaharga suzib chiqqan, xo'pmi?
sen ortağın varıp alıgı poçkeyini bergin tuzalıp getirdin. Bir gap bolar. Lekin amakilerinden bir tane haber almaların. Koyunu soramaların. Ne mi haklıysız değil mi? Amakı? Hop mu? Yürürlerin. Meşin akıllı uzların. PlayStation. Evlerin. Ama ki ben kapı bu kolları. Sen başladın oza kalmasını. Ne gibi mi başlayayım ha? Ana gayret ediyorum. Barilik, barilik. Ana hakem uruşuyum. Oza kalmasın gayret ediyorum dedi buldu. Şimdi ben aydıyorum ana. Boramız boramızı koymadılar yukur. Ama sizi kasıl izge kaldık. Üylengenizle bana şuna kışla bulmazdı. Yarım gece koçaya çıkmazdı. Yolumuzu toz üylemiyorum siz. Miyege çıkın. Ben çarçadım. Yakışlam olayla. Çarşıydı ya işimini sızam kapı bulayın yine. Kırp getin yine sızam. Çarçadım. Yine sızam kırp getin getiren çarçadım da. Çarçamakçı ben. Benim ülkem hazır. Okulum erken de çarçadım da çık getirdim. Amaki. Oy amaki. Amaki. Kechiring endi. Endi turing. Uzr so'raymiz. Xafa bo'lavermang. Boshqa qaytarilmaydi. Bo'ldi amaki. Endi hammamiz ham xomush emgan bandam. Nima qilasan amaki? Amaki, yosh bo'ldi boshqa. Kechira qoling, jo amaki. Bizdan o'tdi endi. Kechira qoling amaki, uzr. Hey. 9 dan keyin hech qayerga chiqmaymiz amaki. Choy damlab berish kerak. Choy ichasmi amaki? Çay damlap geleyim mi? Amaki, bir vatı keçire kalıyendi. Hop deyindi. İyi. Vay vay vay. Makyaniz mi? Amaki. Amaki. Oznege hava böyle yaptı lan. Amaki. Yendi yenge koyu tuğulda. Birinci bulup su sepemez. Nonu su tellimiz. Senin ise hemen yon sıpırıp çıkasın. Çünneyim mi? Hop hop. Sen neyse. Sana yakut. Qo'ling. Turing. Aka, ko'tarib yuboring. Xolam keldilar. Xola. Ey, xola. Ey, xolajon keldingizmi? Amakimizdan salom aytdim, xola. O'zingiz ham o'zingiz bilmaydi. Kutib olishinglar. Xolajoning yaxshi keldingizmi? Deganingiz yaxshi bo'ldi. Kecha amakimni xafa qilib qo'ydik. O'zingizni ko'ndiring, xola. O'z yordamingizga qarang o'zingiz. O'zingiz xola. Hazır xolam yekunadi. Bo'lyapti. Uyg'oting xola, uyg'oting. Hey. Xola, sizga tomosha qilib o'tiring, demadim, uyg'oting dedim. Ku-ku. Turing endi. Xola. Abba. Nonushta qiling. Turing, jiyanlaringiz qarab o'tiribdi hammasi. Turdi hali. Ketdik. Ana. Ya!
Kulgila. Amaki. Ana surun. Opa. Sizam juda oshir vorasiz-da. Ha. Bechora o'zi sizga nima qildi? Namuncha o'shanga yopishib oldingiz? Hmm. Demak, o'sha odam sizga yoqib qolgan. Nima? O'shami? Hech qachon. Aka, balki muhabbat uchqunlari yuragini ostida yashirmayotgandir. Uchqun? Yo'q uchqun. Chaqmoq ham yo'q, to'lqin ham yo'q. Balkim sizni sevib qolgan bo'lsa-chi? Menimi? Shunaqamikan? Bo'lishi mumkin. Chunki men bunga arziyman. Bo'lishi mumkin. Axir qancha yigitlar ortimdan yurishadi-ku, to'g'rimi? Chiroyliman. Buni ustiga qomatim ham ketib olgan. U sizni yomon ko'rsa-chi? Hali unga ko'rsatib qo'yaman. Ustimdan kulish qanaqa bo'lishini. Nima? Ko'rsatib qo'yaman. Yomon ko'rish qanaqa bo'lishini. Ha. Opa, bitta zo'r reja bor. Shunda bilib olamiz. Ular bizni yaxshi ko'radimi yoki yomon ko'radimi? Ey, xat yozsaymikan? Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Unda qanaqa bilamiz bizni sevishlarini? Ha? Ha. Qanday? Tushunmadim. Bizni sevishlarini? Ular ko'pchilik, biz ham ko'pchilikmiz. Ha. Hali senlar o'sha ilonni singillarga ko'zolaytirib yursanlarmi? Yo'q, aka. Ular bizni tengimiz emas, tushundilaringmi? Hali o'sha baqiragan to'nkani ukalariga ko'rsatdilaringmi? Ular o'zlari? Nima deysan? Sen nayni tur o'rningdan. Bo'ying 2 metr. Bo'yinga yarasha ish qilsang o'lasanmi? Bo'yi uzun, aqli kalta. Sen-chi, anqo? Qimagin menga. Rol o'ynama. Tushundingmi? Voy, nima deganingiz bu? Undan ko'ra anqaymasdan darsingni qilgin. O'qisang olasanmi? Do'dir? Sen-chi, kichkina? A? Ana bu korona. Korona. Shunga yarasha ish qilsang bo'lmaydimi? Mushtimdek bo'lib turib kattalarning gapiga aralashgandan ko'ra dunyo go'zal emish. Voy, aka menda zo'r g'oya bor. Qiz oldida zahar ich ko'ring. Bo'lmaydi. Ha? U meni qutqarmasligi 100% aniq. Qo'y, bekorga akang o'lib ketadi. Kerakmi senga shu? Ey. Bir g'oya keldi. Kechqurun tunda hammamiz maska kiyib qizlarning uyiga boramiz. Savol javob qilamiz. Sevasan, sevmaysanmi? Ha? Bo'lmasam bo'yiniga qo'yamiz. Alo? Militsiyami bu? Ha, bizning uyimizga o'g'ri tushdi. Tushdi, tushdi. Ha, tushdi. Bizmi? 1 2 3. Biz 4 kishimiz. Ular ham 4 kishi. Kimligini bilamiz ularni. Tanaymiz. Tanaymiz. Hammasini tanaymiz. Bitta to'nkasi ham bor. Orasida. Tezroq kelinglar, iltimos. Biz qo'rqib ketyapmiz. Kelinglar. Bo'lmaydi, qamalib ketishimiz mumkin. 02 ga qo'ng'iroq qiladi, tamomsan. Kerakmi senga shunaqa muammo? Sovg'a berish kerak. Aka? Sovg'a berish kerak? Sovg'ani otvoradi. Balki otmas. Siz cho'zi, aka, u bilan jiddiy gaplashib olishingiz kerak. Menga qara ukam. U jiddiy qiz emas. Nimadir qilish kerak. Yetar. Boshlarim og'rib ketdi, jonim yetib ketdi. Bo'ldi. Bo'ldi. Majlis qilmanglar. Bo'ldi. Men uxlayman, juda ham charchadim. Bo'ldi. Yo'q, yo'qol, hamma yo'qol xonalaringga, yo'qol, yo'qol, yo'qol. Yo'qol, bo'ldi. Men uxlayman, bor. Tinch qo'y meni. Alo. Alo. Eshitaman? Husnora, yaxshimisan, tuzumisan? Rahmat. Ertaga vaqting bormi? Nechida? 11da. Nimaga edi? Sen bilan ko'rishaylik, zarur gapim bor. Mayli. Bo'pti. Xo'p, xayr. Nima gaping bor? Husnora, bilasanmi? Tanishganimizga qancha bo'ldi? Faqat janjal, faqat janjaldan boshimiz chiqmayapti, to'g'risi hamda. Meni ko'rib bilaman, asabiylashasan, jahling chiqadi. Qolaversa, o'zim ham oymasman. Men hammasini yaxshilab o'ylab ko'rdim.
seni dilingni ko'p og'ritdim. Lekin tan olaman. Tan olishim martning ishi. Men seni sevaman. Ke, janjallarni to'xtataylik. Axir ikkalamizni ham yoshimiz o'tyapti. Biz ham turmush quraylik, baxtli bo'laylik, farzand ko'raylik. Yetar. Yolg'izlik jonimga tegdi. Ha, menga nisbatan ozgina bo'lsa ham tuyg'ularing bor, buni bilaman. Bir marta quloq sol qalbingga, bir marta iltimos. O'tinaman, o'ylab ko'r, Husnora. O'ylab ko'r. Gaplarim rost. Qalbimga quloq solayman. Menda tuyg'u yo'q. Yuragim bo'mbo'sh xonaga o'xshaydi. Nimaga? Nima uchun bunaqaligimni bilmayman. Go'xda o'zim-o'zimni tushunmayman. Xuddi begona tanada begona yurak urayotgandek bo'ladi. Hamma narsa yetarli. Havas qilgudek oilada katta bo'ldim. Bir-biridan chiroyli singillarim bor. Nima qilay? To'g'ri tushun. Men hali tayyor emasman. Sen qo'rqasan, tushunding? Bolalikdan balog'atga o'tishdan qo'rqasan. Lekin allaqachon balog'atga yetib bo'lgansan, bilasanmi? Mustaqil bo'lishdan, yolg'iz qolishdan, farzandli bo'lishdan, yuragingga quloq solishdan qo'rqasan. Nimaga? Husnor, ayt, qo'rqoqmisan? Qo'rqma. Menga ishon. Bir marta ishon. Albatta baxtli qilaman seni. Biz baxtli bo'lamiz. Bizning ham haqqimiz bor. Insonlardek mazza qilib yashashga. Farzand o'stirib, baxtiyor oila bo'lishga. Seni ham, meni ham haqqim bor. Qo'rqma. Qo'rquvni yeng. Yoningda men borman. Men qo'rqmayman. Qo'rqmayman, tushundingmi? Shunchaki turmush qurishga hali tayyor emasman. Ke, xayollarni bas qilaylik. Xayoldan hayot yaxshi aslida. Ke, hayot ko'taylik. Yo'qdimi? Unda xayollarim hayot bo'lmay qo'ya qolsin. Gapirishga xijolatman. Chunki bilaman, mana siz ham xolasiz shu jiyanlarga. Men esa amaki. Ikkalamizga ham ular qarindosh. Lekin ular bizga jiyan. O'g'izalxon ayting. Jiyan farzand emasmi? Balkim akam kinnayim bo'lganlarida bularning taqdiri boshqacha bo'lgan bo'larmidi? Mana shu menochilik qilib yaqib-yaqib haqiqiy qilib yuramiz-u, lekin o'zimiz o'ylamayapmiz.
mana na to'y qilishi, na oila qurishi. Na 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 farzand ko'rish o'ylamayapmiz. Lekin qo'ynimiz to'q. Farzandlarimiz mana shularda. Orqali bular ham bizga jigar. Endi Go'zalxon ko'p gapirish hozir o'rinsiz. Balki Balki mana shu jiyalarga siz ona Menisi ota bo'larman. Bir oila bo'lib shularni to'yini qilaylik. Qomlan telefonda gaplashib o'tirgandim. Xo'sh, menga aytdiki, siz yaxshi ko'rgan qiz hozir uchrashuvga chiqib ketayotgan ekan, shoshilishingiz kerak. Iya. Turing aka, bu bilan ish bitmaydi. O'tirishingizni qarang, turing aka. A, boring. Bormaysizmi, baxtingiz uchun kurashmaysizmi? Ishim emasmi bor. Siz o'tirasizmi? Opasi uchrashuvga chiqib ketayotgan ekan. Turing aka, bormasangiz bo'lmaydi. Voy, rostdan. Gapirsangiz-chi, aka? Ey, aka, turing. Aka, men Dunyo xon bilan gaplashdim. Uchrashuv qayerda bo'lishini hammasini aytib berdi. Turing aka, unaqa o'tirmang. Turing, turing, boring, boring, turing. Endi arasini o'tirayotgan sizga qarang, qop katta bola. Boshimni og'ritmanglar bo'ldi-da endi. Bormayman o'sha yerga. To'xtam, ko'rsalaringchi. Endi biz ham o'ylaydik, biz ham odammiz. Sen uylana qol undan ko'ra. Yo'q, sizdan keyin uylanamiz. Bo'ling, tezroq. Kimlar tayyor qilgan ishlarni qarang. Qachon uylanadi? Spray tez. Sprayapman-ku. Yemeğe kara, kim bilan gaplashdin deding? Dunyo xon bilan. Hayot xon yaxshi ekanmi? Uyda ekan. Uydami? Boshqa so'ramadim, bilganim shu. Nima ovqat qilayotgan ekan? Kimni o'ylayotgan ekan? Meni. Amma kim ko'rmaydilar? Qayerdalar o'zi? Somsaxonaga ketdilar. Iya. Somsaxonaga? Qorlaring ochdimi? Qorong ochdi, qorong. 1.5ta, 1.5ta somsa yeymizmi? 1.5ta. Faqat menga ichdi, qornim ochdi. Bo'p taralashma. Shuni qil. Menga qara, somsa bor-ku. Sovus bilan yaxshi. Yaxshi chiqyapti aka. Aka, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilmang. Kimdir kutyapsizmi? Ah. Menga gapiryapsizmi? Ha, sizga gapiryapman. Kutyapman. O'sha kutayotgan insoningizni yaxshi bilasizmi? Yo'q. Ko'rmaganman. Ismingiz Husnoramı? Siz kimsiz? Ha, ismimni peshonamga yozib qo'yibdimi demoqchimisiz? Siz meni kutyapsiz. Men sizni kutyapman. Ismim Ixlos. Uchrashuv bahonasida tabiat qo'yniga chiqdim. Miriqib rasm chizdim. Siz hayotda kimidir ranjitganmisiz? Men esa ranjitganman. Bir kuni dadamni qattiq ranjitib ko'chaga chiqib ketganman. Ranjigan dadam esa xayolimga ham kelmadi. O'sha kuniyoq jazoimni oldim. Ko'rib turganingizdek, mana shu aravachaga mahkum bo'ldim. Uchrashuvga chiqqanimda ko'p qizlar meni ko'rishi bilan salomlashmasdan qochib qolishardi.
siz esa turibsiz. Rahmat sizga. Endi bemalol ketishingiz ham mumkin. Bizni kuzatib turgan yigit rostdan ham sizni sevadimi? Agar u rostdan ham sizni sevsa, unda qadriga yeting. Sevgi bu qalb ichida bo'ladi. Demak, u Xudoyimning insonlarga bergan eng ulug' tuyg'ulardan biridir. Sevgan inson yomonliklardan yiroq bo'ladi. Sevgan insonning yuragi keng bo'ladi. Kerak bo'lsa, butun dunyo sig'adi. O'sha yigitga yaxshilab bir qarang. Uni yuragi naqadar kengligini ko'rasiz. Siz u yerda? Poylab turibman. Poylab yuraverar ekanda. O'g'il bolamisiz? Iye, shubham bormi? Ha, shubham bor. Iye. Suv chizi jo'nating bo'lmasa. Ururar ekanda? Ajab bo'ldi. To'xta dedim senga, ilon. Rahmat. Yaxshi boringlar. Salomat bo'linglar. Baxtli bo'lsin ilohim. Qandadasiz? Yuring. Ha, amaki nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Gapira qoling, amaki. Qayting. Rozi bo'lishdi. Ha. Ey, jonar. Endi ko'p bo'ladi. Yo, amaki. Gajon. Ya, qani. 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 Qani.